tashkil topgandan buyon butun faoliyati davomida atorasiga o'ligigami, tirigigami 100 ming AQSh dollar miqdorida mukofot e'lon qilgan tashkilot bu Amerika Qo'shma Shtatlarining federal qidiruv tashkiloti, ya'ni FBL ekan. Unda ham o'sha FBL jinoyatchi ayollarni kallasi uchun 100 ming dollar mukofot e'lon qilgan ekan. Shu singari zamonamizning va o'tgan davrlarning eng qiziq ma'lumotlarini Tilfa Olam hozirgi videoroligi orqali sizning e'tiboringizga taqdim etadi. 2008-yilgi statistik ma'lumotlarga ko'ra, har 100 tadan bitta amerikalik qamoqxonada o'tirib chiqqan ekan. Bu degani, huquqiy tomondan qaraganda eng ko'p jinoyat sodir etiladigan mamlakat bu Amerika Qo'shma Shtatlari degan ekan. Qiziq mamlakatning qiziq qonunlari. O'zing qamalasan va seni qamoqqa olib ketgan mashinaning yoqilg'isini ham o'zing to'laysan. Mana isbot. Balki eshitib kularsiz. Amerika Qo'shma Shtatlarining Janubiy Karolina shtati tarkibiga kiruvchi Charleston shahrida politsiya tomonidan qo'lga olinib, qamoqxonaga olib borilgan insonga 1 dollar miqdorida jarima solinar ekan. E'tibor bering, bu jarima uning qamoqxonaga borguncha avtomobil yoqilg'isiga ketgan mablag' sifatida undirilar ekan. Bunga ishonishingiz qiyin, biroq bu fakt. 1981-yil Amerika Qo'shma Shtatlarining eng qimorga boy shahri Los-Anjelesda bir erkak jamoat joyida chiroyli bir ayolni oyoqchalarini tirnog'ini bo'yagani uchun e'tibor qiling, 3 oyga qamalgan ekan. Ma'lumot o'rnida Los-Anjelesda hozir ham jamoat joyida kimnidir tirnog'ini bo'yash qonun bilan taqiqlanadi degan shtat qonuni borligini aytib o'tamiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida eng ko'p sodir etiladigan jinoyatlar statistik ma'lumotlarga ko'ra alkogolli ichimlik ta'sirida emas, alkogolli ichimlikni o'g'irlashda sodir etiladigan jinoyatlar sanalar ekan. Bu mamlakatning qo'shtirnoq ichidagi qonunni hurmat etadigan odamlari boshqa mamlakatlar aholisiga qaraganda ko'proq alkogolli ichimlikka ruju qo'ygan ekan. Amerika Qo'shma Shtatlarining eng issiq shtatlaridan biri bo'lgan Kaliforniyaning qoq markazida joylashgan Los Padres istirohat bog'ida 1965-yilda Johnny Cash ismli qo'shiqchi konsert davomida qo'shiq kuylab turgan paytida olov yoqqan. Keyin esa uning olovi bir tasavvur qilib ko'ringa, butun istirohat bog'ini yonib ketishiga sabab bo'lgan. Ma'lumot o'rnida istirohat bog'ining 200 gektar maydon bilan tengligini aytib o'tamiz. Florida shtatining qonunida to 2015-yilgacha e'tibor bering, odamlarni qatl etadigan jallod 18 yoshga to'lgan bo'lish kerak degan band bo'lgan. Buni esa o'sha shtat qonunini chuqur o'rgangan yigit qotillik sodir etgandan keyin, ya'ni Brownning kallasini olgandan keyin bilishgan ekan. O'sha yigit shtat qonunining biz aytgan bandini sudda ko'rsatib, men jinoyat etmadim, men 25 yoshdaman deb turavergan. Mana qonun. Amerika Qo'shma Shtatlarining ixtirosga eng boy shtatlaridan biri Delaware'da 1972-yilgacha shtat qonuniga ko'ra yengil jinoyat etgan odamni qamchida salalash degan band bo'lgan. Buni esa o'sha yili, ya'ni 1972-yilda qo'shnisini avtomobilni o'g'irlab ketgan yigit odil sudya janoblariga va sud hay'atiga sud majlisida eslatib qo'ygan ekan. Shundan keyin shtat qonunidan jinoyat sodir etsa, qamchi bilan salalash kerak degan jazoni olib tashlashgan ekan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz kutgan ma'lumotlar oldinda.